Har bir davrning o'z renessansi bo'ladi. Bizning zamonamizdagi yangilanish bu bilim bilan boshlanadi. Renessans ta'lim universiteti tafakkur, taraqqiyot va tanlov erkinligi maskani. 30 dan ortiq yo'nalish, kunduzgi, kechki ta'lim shakllari, moslashuvchan tizim, zamonaviy yondashuv, xalqaro imkoniyatlar. Bu yerda nazariya amaliyotga, orzu imkoniyatga, g'oya haqiqatga aylanadi. Ilm-fan, texnologiya, san'at, iqtisod. Bizda har bir yo'l ochiq. Chet el universitetlari bilan hamkorlik bu global fikrlash sari qadam. Biz nafaqat o'rgatamiz, biz o'ylashni ilhomlantiramiz. Renessans bu sizning ichki kuchingizga ishonch. Bu sizning vaqtingiz. Renessans ta'lim universiteti. Innovatsiya, sifat, istiqbol.